Assalomu alaykum. Bizni kutganlarga yoki tasodifan ko'rib qolganlarga. Sizlar bilan Telebiron ko'rsatuvi va men Dilshoda Rustamjonova, hamkorimiz mazali, mevali, yoqimli Kango saqichlari. Demak, biz boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Samolyotdan uchib keldinglarmi? Ha. Qayerdan keldinglar Jahongir? Menim samolyotda uchib keldim, so'ngilar ham samolyotda uchib keldi. Mening samolyotimda uchib keldi so'ngilar. O, Jahongir samolyoti yoqdimi sizga? Ammo uchmadim hali. Ha. Dadadan so'rash kerak. Nimaga dadadan so'rash kerak? Потому что dada jangva maniki. Jangva dada. O'xil bola bilan o'xil bola gaplashayotganda qiz bola tiqilmaydi. Qaysi o'g'il bola gaplashdi bu yerda? Men qiz bolami? Men o'g'il bolaman. Ha. Lekin men qiz bolaman. Men o'g'il bolaman, bu qiz bola. Bo'pti. Siz gapirganingizda Jahongir, qizlar jim turamiz. To'g'rimi, Anora? Gapiring Jahongir. Ladies and gentlemen, welcome to Tashkent. Dame i gospoda, dobro pozhalovat v Tashkent. Bayanlar va beylar, Tashkent shahrini xush keldingiz. Yoshingiz nechida, Imona? 7. Katta qiz. 7.5. 7.5. Bu yil 8ga to'laman. Sizlar baravar kelib qoldinglar-ya? Hmm. Bilib o'tkazib qo'ydingiz sizlarni endi. Hmm. Men buni ismini bilaman, yoshini ham bilib oldim. Bu ham meningini bilib oldi. To'liq tanishmamadinglar. Menchi? Kimman men? Siz Gullar malikasi Dilshoda opa. Oo. Atir gullar orasida ninalarga surilib-surilib chiqqanmisiz? Siz ismingiz nima? Muhibaxon. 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 Siz ismingiz? Muxtor. Muxtorbek. Men esa Bahoroyman. Dilshoda emasmi? Dilshoda. Lekin bugun Bahoroyman. Bahor keldi-ku, to'g'rimi? Sizlar bir-biringizga kim bo'lasizlar? Bu men o'kama, unga opa bo'laman. Bu bog'chada o'qing, men maktabda o'qiyman. Bog'chada maktabda o'qiydi. Ha, bog'chali maktabda o'qiydi, to'g'rimi? Yo'q, birinchi bo'lib maktabga boraman, abet bo'lganda bog'chaga boraman. Kim men maktabga bormayman? Bog'chaga ketdimmi? Shunaqasi ham bor ekan. Dadam shunaqa qildiradi. Demak, ikkalinglar ham hamma narsani bilasizlar, to'g'rimi? Ha. Xo'sh, nima tayyorladinglar? She'riyatlab keldim. Voy, et berasizmi? Ruschasi bor-da. Bo'laveradi. Мы писали наши пальчики устали и немного отдохнем и еще 50 нажмем. Келин бўлишни яхши кўрасизми? Ҳа. Келин бўлганда нима ишларни қилишни билиш керак ўзи аслида. Кир юишни билиш керак. Янайчи? Адасини, ойсини машашиб қўйиш керак. Kimlarini taqlab qo'yish kerak? Yanachi? Ovqatlab kelish kerak. Idishda yuvish kerak. Kelinlikning vazifasi faqat shumi? Yo'q, yana. Nimalar? O'rnilarini to'g'rilash kerak. Kelinlarga dam olish mumkinmi? Ha? Yangi bo'lganda dam oladi. Eski bo'lgandachi? Yo'q. Nega? Dam oladi faqat qorong'ida. Oysa aytganda. Oysa kim? Qaynanasimi? Ha? Qaynanasiga. Chunki o'zi Yotib olsa, ushadi. Maktabda ikki olsa nima qilish kerak qizlar? O'g'ilga turish kerak. Yo'q. Nima uchun o'g'ilga turish kerak? Xato ish qilib qo'ysa. To'pa to'g'ri ikki olish xato ishmi? Yo'q. Yo'q. Hozir bilan bog'chaga chiqmasa, maktab olmaydi, maktabga chiqmasa, inson olmaydi, institutga chiqmasa, ish olmaydi. Bunaqa chiroyli kiyim kim berdi? Kim olib berdi sizga bu kiyimlarni? Hech kim olib bermadi. Qayerdan topdingiz bo'lmasam? Farg'onadagi xolam beruvardi taksidan. Itingni kim berdi? Hmm. Kiyim bergan bo'lsa xoling, itingni kim berdi? Itingni kim berdi? Kiyimini xolasi berorgan ekan, itingni kim bergan? Javob bering sizga savol bergan Imona. Itim yo'q.
İtiydi ama. İtik, mam. Ayağın iki yonu itikim var. Bunu dedem bile ayıma vergen. İyi, hiç kim ben yıkını zaman vermem diken değil mi? Bu ne halen beri var çünkü. Arat kıldı. Yok. Azı tek başka derseler mi? Azı mı? Oğul bole bilen kız bole. Bitti işke. Bara ver kep kose. Kim birinci kırış gerek? Kız bole mutlu zor hemen ben. Demek ki? Çünkü ben birinci kırıp geçsem ki arkamdan gıybet kılmasın diyeyim ben de. Bergen mutluydu. Siz mi fikirdesiniz? Ben birinci olup kız bole uçuş gerek. Demek ki? Acak kız bole katta bu kızı onun hayli utku zor uçuş gerek. Eğer küçük yine yasin bu kızı endi oğul bole uçuş gerek. Çünkü katta. Okey, temma tem bo'lib qolsa qiz bola o'tib ketish kerak bari. Shu to'g'rimi, Imona? Yo'q. Doim qiz bolani o'tqizib borish kerak. Kichkinami, kattami? Bu jonmi, chaqaloqmi? Doim qiz bolani o'tqizib borish kerak. Chunki qanaqa chaqaloq bunday yurkimaydi, yaqin tug'ilgan chaqaloq. Hind kinolar bo'lib ketdi bu. Fantastika. Necha yoshda edingiz? 7.5mi? Qatta topkaslabdir boshingizda. Sungul yig'laydi ketdi. Nima qildi? Yig'laydi ketdi. Yig'lagisi ketdi? Nega? Yo'q, qochib yig'ladim, yemadim-ku. Jahongir aytdi, kolis oryapti meni ko'rdi dedi. Men yashib qoldi, kumana. Yo'q. Ana. Birinci tango beri. Çağnida uğuyam. Songriyam menga. Kum kodi çıkudu. Doktor kolin. Yok. Yaşı. Songriyam. İlk artı. Menga kop bale. Songriyam kaçan? Hazır. Mi? Mana kop bale bosun. En songriyam. Kop bale fakat. Mana kop bale. Şeriatlab keldiz mi Anora? Yok. Nima ki? Yotla endi. Yotla. Ayı menge yotlam yaptı ku. Endi men nima qilaman bilmayman onu. Anora, Jahongir eshitdinglar. Bitti eshik oldiga ikkalinglar teng kelib qoldinglar. Kim birinchi kirish kerak shunda? O'g'il bolami, qiz bolami? Men. Nimaga? Qiz bola tiqish mumkin emasdi. Nimaga? Qiz bola tiqilish mumkin emasdi. Nimaga unaqa deyapsiz? Aslida yaxshi bolalar qiz bolaga yo'l berish kerak emasmi, Jahongir? Mamamdan beri. Siz oldin javob bering, keyin beraman. Prosta beri. Qiz bolani birinchi o'tkazib yuborish kerak. To'g'rimi, Jahongir? To'g'ri. To'g'ri. Endi bering. Endi bering. Ichki kiyimingiz chiroyli. Meningizda aytib kuylagi bu. Siz ismingiz nima? Bibi xonim. Bibi xonim, sizniki-chi? Shahzoda. Shunda sizlar opa singillarni qizlarisizlar, shunaqami? Ha. Bir-biringlar bilan urushib turasizlarmi? Nima? Urush boshlaymiz? Yaxshi o'tiramiz. Qaysi biringlarni gapinglar rost? Urushasizlarmi, urushmaysizlarmi? Urushmaymiz, hech qachon. O'ynab o'tiramiz har doim. Lekin bir xil payt urushib qolamiz. Urushmaymiz. Bunday turtib olsak, turmasdan urushib qolamiz. Urushmaymiz. Bibi xonim hamma ham urushadi-ku. Biz urushmaymiz. Yolg'on gapirmang, hamma ham urushadi. Siz esa Bibi xonim aldayapsiz. Urushmaymiz. Chindan ham aldayapti. Aldamadi? Urushamiz-da har doim. Bir xil payt ozgina urushamiz. Lekin bir xil paytda yarash bo'lamiz. Chindan ham ozgina urushamiz faqat. Yo'g'i, o'zi qayerdan keldinglar qizlar? Termizdan keldik. Oho, Termizdan keldinglarmi? Uyda kim qoldi? Uyda akalarim qoldi. Ikkita akam bor. Mana ikkita katta. Bittasi 6-sinf, bittasi katta, bittasi 4-sinf. Bittasi mayda. Hozir hammalari, siz ham opangiz, siz ham akalaringiz televizorda sizlarni ko'rib o'tiribdi. Mana qani. Bizda televizorimiz ishlamaydi. Meni ukam platini sinib tashlagan. Katta bo'lsangiz kim bo'lmoqchisiz, Durdonaxon? Rassom. Rassom bo'lmoqchimisiz? Rassom bo'lish uchun nima qilish kerak? Ishlab pul topish kerak. Rassom bo'lish uchun ishlab pul topish kerak. Nega chizgan rasmlaringizni olib kelmadingiz?
Hali kodlamaz mı onda? Hali resim çizmegen misiniz? Yok. Bahar fasli sizge yokadım? Hı. Baharda nimeler boladı? Baharda trafkalı boladı. Nimeler? Trafkalı. Trafkalı. O nima o? Güller. Güller. Yanaçı? Jerevalar boladı. Daraxtlar. O'zbekchasi nima bo'ladi jerevani? Daraxt. Non qayerda pishadi? Pechka. Pechkada. Pechkani o'zbekchasi nima? Pechkani o'zbekchasi tandir. Barakalla. O'rmon nima bilasizmi? O'rmon joltay jerevalar bo'ladi. O'rmonda hayvonlar bo'ladimi? Yo'q. Bo'ladi. Qanaqa hayvonlar bo'ladi? Korova. Korovani o'zbekchasi nima? So'ngli? So'ngli. Madhiyani bilarkansiz, shunaqami? Et berasizmi? 1 2 3 qani ketdi. İkileyle bilesler mi Ser Kuyoş'u? Ser Kuyoş Ulge Eşge Bahnacan Sen ozin Sen ozin Dursege Yoldoş Karsakiler Madhiyani bildile Kayırdan keldiyle Begovatda. Begovatda. Uyda kim qaldı? Singlim. Dadam bilan ukam. Ukizmi, singlizmi? Singlim. Demak, Alisher bitti o'g'il. Shunaqami? Ha. Alisher, shuncha qizlarni oldida yashas. Osonmi? Yo'q. Abla meni yirib tashidi. Yirib. Shunaqami qizlar? Urushasizlarmi? Yo'q. Abi meni ko'proq. Men ko'proq meni uradi. O'zichi, Alisher qiz bolalar bilan urushda foyda bormi? Bo'lmasa nima urushasiz? Chunki bu meni asabimga tegadi. Bu meni afomga tegadi. Dars qilganimda xalaq berasan-ku? O'rgat demoqchi edim. Qachon o'rgat degansan? Imonani bedallari bor, shunaqa? 7-da 6-da edi. Yana 31-chi yana bitta musobaqaga chiqib, jardi. Jarga. Kim bilan urushasiz, Imona? Bilmayman, esim tushgan odam bilan urushaman. Agar birinchi o'rinda olsam, kubok bilan medal, agar ikkinchi bilan uchinchi bo'lsam, kubok yo'q. Sizning qanaqa yutuqlaringiz bor, Abdulboy Asid? Men buning uchun karatemasmanda. Kimsiz siz? Hali kelajakdagi rejalarim tuzmaganman. Bu karatechi bo'lsam, artistman, artist. O, artist. O'zbekiston artistlarini tanisizlarmi? Kelinglar bitta tanisiz. Yulduz Usmonova. Birinchi, yana? Jahongir Otajonov. Jahongir Otajonov. Munisa Rizayevani tanisizlarmi? Ha. To'tini ham bilaman. To'ti? Ha. Kim u? Mayli. Aytdi boshqalarini. Yo, to'ti kim? Endi menga tushuntirib bering, kim u? Chunkilar chunda kommentariyaga yozib qoldirasha. Alisher, shapka ziyonidan sochli chiqib turgan ekan, men sizni qiz bola deb o'ylabman. Qiz bola. Telba qaroqchi, mana telba, Zodagon telba qaroqchi. Zodagon telba qaroqchi. Bunaqa gaplarni kim o'rgatdi sizga, Alisher? Zodagon boy qaroqchi. Zodagon boy qaroqchimi? Telba nima degani? Telba degani endi telba degani ana o'zini boshqara olmaydi. Qaragan qal? Osman, Osman yutdi chikidan. Ana chikida oshlishi. Tushsinmi? Qo'rqolam. Tushsinmi? Ha. Tushsinmi? Ha, tushdi tushi. 1 2 3 Давай, Алла, давай. Давай, давай. Давай, давай.
Agar farzandingizni ko'rsatuvimizda ko'rishni istasangiz, bizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boring. Hamkorimiz mazali, mevali, yoqimli kango saqichlari. Xayr, salomat bo'ling.